mana shunaqa qilib joyini o'tiray, o'zimiz bo'yicha joyini o'tiraman. Mana joyimni chekilib joyiga zo'r yalab oling. O'rganing. Mana men hozir kiritsam chiqib ketaman. Как раз etkanimda anaqadan derazani o'zim olganman, lekin My wife is the expert in the way. What would you like to do? Nightlife? For example, I want to do the spa. The bedroom. The bedroom. The bedroom. The bedroom. The bedroom. The mana o'rtalar mana naushnikga o'rnatib oldim, sekin mana qimirlash boshlayapti. Xudo xohlasa endi esonoma yerimizni yetib boshlaysizmi? Я не знаю.